E, qalaysan? Assalomu alaykum, joni jahonim. Xush kelibsiz. Nimadir не то da. Siz men uchun, men esa siz uchun yaralganmiz. Dahshat-ku. Qaysi bayram yaqinida? 8 mart o'tib ketdi. Tug'ilgan kuni ham o'tib ketdi. Qaynonam tug'ilgan kuni. Tinchlikmi? Nima gap? Tinchlik, begim, tinchlik. Qani, marhamat, ichkariga kirsinlar. Ishqilib, tinchlik bo'lsin-da. Hayotim mazmuni, bugun ужин ga nima istaydilar? Axir bugun payshanba. Ona yengil. Bunaqa qo'rqinchli payshanba bo'lmagan. Qonli payshanba. Quvonchim, azizam, Can make all this world mehribonim. Onajonim, qachon keldingiz ishdan? Ha, kelin, tinchlikmi? Tinchlik, oyijon, tinchlik. Konkret gapiravering, nima bo'ldi? Haligi, oyijon, 2 kundan keyin oyimni tug'ilgan kunlarida. Xo'sh, ko'ngillari nima istaydi? Oyimlarga tilla va'da qilib qo'yuvdim-da. Men bilardim. Men bilardim, oyi, men bilardim. Yaxshi o'ylabsiz, kelin, tilla yaxshi narsa. A, o'g'lim? Zo'r narsa. Menga yoqadi. Rost shuni niyat qilgan ekansiz, bo'ldi, olib bering. Oyijon, haligi pulim yo'q-ku. Kelin, shu oyingiz tug'ilgan kuni yilda uch marta keladi ya. Yo'q, oyijon. Ha, o'g'lim, puling bormi? Ha? Orzu bir jahon, cho'ntakda hemir ham yo'q. Mayli, yuringlar, ketdik. Assalomu alaykum. Jamol do'koniga xush kelibsizlar. Nima ko'ryapsizlar? Qudamga tilla ko'ryapmiz. Qudalarga masidan bor. Qudam bir kayf qilar ekanda, mana shunisini berib yuboring. Yaxshi tanlov. Xo'sh, mana shuningiz nechi pul? 30 million so'm. 30 million. Xavotir olmang. Jamol do'koni boshqa do'konlarga qaraganda ancha arzon tillalari. Oyi, men tashqarida bo'laman, a? Qayoqqa, bola? Oyi, men bu yoqda nima qilaman? Sen ketolmaysan, bolam. Uyga ketgim kelyapti-da, oyi. Sen ketolmaysan, bolam. Axir seni залог ga qo'yib olyapmiz-ku. Qaynona saniki, xotin saniki. Nimaga man to'lashim kerak pulini? Oyi, menda uncha pul yo'q. Ishlaysan, to'laysan. Uyga bormasang ham mayli, bolam. Yaxshi qol. Rahmat, dadajonisi. Yaxshimisiz? Теперь давай танцуй. Что смущает тебя?